She'r albatta ona haqida, acha. Yasha. Onalar haqida yozmoqchi bo'ldim. Lekin ojiz ekan hali qalamim. Yozdim-u o'chirdim, yozdim, o'chirdim. Oq qog'ozdan oldim go'yo alamim. Onajonim, sizni ta'riflash uchun bisotimda kamlik qilar ekan so'zlarim. Shuning uchun sizni ta'riflab emas, o'zimni aybimni yozmoq istadim. Esimda, esimda, egalik qilman derdingiz. Xotiramda qolgan shu so'zingiz. Vaqtni aylanib kelishin qarang, egalik qul hozir sizni qizingiz. Ishga deb chopaman, uyga chopaman. Uy, ro'zg'or, bolalar, xullas tashvishlar serob. Kunlar qanday o'tganini bilmay qolaman. Qachon sizni ko'rdim? Qilaman hisob. Mehr qizmanmi? Aslo onajon, qalbim mehringiz bilan to'la, lim-molim. Oq sut bilan bergan mehringiz to'ldirgan yuragim, vujudim, qonim. Ko'p bo'lmadi. Yaqin bir dugonamning yoshgina onasi to'satdan o'tdi. Onam deb zor qaqshab qolgan dugonam dildagi gaplarni bizlarga to'kdi. Bir hafta o'tirdim otam uyida. Keldi ketdi kutdim, uyga ham bormay. A bola chaqamansiz yashar ekan-u, kunini ko'rdi-ku, bir kun och qolmay. Bemalol kelmasdim. Onam borida, onam abadiydek ko'nglim edi to'q. Ha bilganimda bir kecha yotib qolardim, ha. Endi bu afsuslardan hech bir foyda yo'q. Dugonam so'zlari ochdi ko'zimni. Men-chi, men nima qildim siz uchun ona? Ayblarim yozvirsam qog'ozim to'ldi. Essiz shuncha vaqtni o'tkazib mana bir yilda bir marta kafega boshlab sokin bir go'shada suhbat qurmabman. Tutqazib qo'lingizga taomnomani, ona tanlang, nima yegingiz kelyapti demabman. Kecha o'rtoqlarim bilan, o'tgan hafta dugonalarim bilan, bugun oilam, bariga vaqt topdim, lekin yodimda yo'q qachon sizni xursand qildim volidam. Sochingizga qo'ngan oppoq qirovda mening ham hissam bor, Munis azizim. Peshonangizdagi ajinlar so'zlar, bizni deb topgansiz qancha g'am alam. Yilda ikkita bayram, ikkita hayitda boshingizga ro'mol orib boribman. Eh nodon qiz, o'zim oxarlik kiyib va yangi poyabzal kiyib olibman. Nega tiktirmadim sizga xarirdan yoki pumbarxdan sipo bir libos? Nega olib bermadim bitta poyabzal? Ko'ylagingiz rangi yiqilib rangin mos. Bozordan bolamga kiyim olganda deyman, onamga ham olaman shu gal. Yo vaqtim yetmaydi va yoki pulim deyman. Ha mayli olaman keyingi safar. Keyingi safarlar ko'payib ketdi. Qachon keladi shu keyingi safar? Yo Alloh madad ber, ko'nglini olay. Onam oxiratga qilmasdan safar. Hali ham fursat bor. Munis azizam, ko'nglingizni olay, bering bir imkon. Kun kelib bir kun sizni yo'qotib, so'ngra afsus chekmay aziz onajon. Bir kun teatrga olib boraman. Bir kun favvoraga olib borsamchi, bahri dilingiz ochiladimi, a? Tog'larga, bog'larga olib chiqsamchi. Yuring aylantiray zo'r joylardan. Ko'nglingiz neni istay aytayin. Osmondagi oymi yo ko'kda yulduz, barini toyib poyingizga sochayin. Axir men ham farzand, o'g'il qatori, uyim boshqa, lekin xayolim sizda. Umringiz uzoq bo'lsin, jannat yuzligim, jonim nisor bo'lsin xok poyingizda. Qaniydi opichlab oborsam hajga, qo'llaringizdan tutib tavof qildirsam, beshigim boshida bedor o'tkazgan uyqusiz tuningiz qarzini ussam. G'animatim onam, jannatim onam, ruxsat bering bir kun bag'ringizda qolay, aziz tizzangizga boshimni qo'yib, suhbatlashib bir dardingiz olay. Bilaman, bilaman yo'q deysiz. O qizim, o'yinga bor. Ey, issiq o'ying sovib qolmasin. Bir kun ming kun bo'larmidi bolam? Kuyovim huvillab yolg'iz yotmasin. Axir ko'zlaringiz aytib turibdi, meni sog'ingansiz, lek o'ylab tinchim keta qoldi deyapsiz, Munis azizam, yolg'izim, sevinchim, yolg'iz sevinchim. Naboda bormoqchi bo'lsam, tansiq taom qilmoqchi bo'lib oshxonada yugurasiz, yugur, yugur. Bo'ldi endi bas onajon, tansiq taomni o'zim sizga keltiray, yeb qiling huzur. Akamga, ukamga havasim kelar. Har tong duo olib chiqar ko'chaga. Duogo'y farishtam, duolaringiz faqat bizga emas, barchaga. Duolar qilasiz farzandlar uchun, yon qo'shningiz, el yurt qo'shningiz uchun. Biror marta ko'rmadim onajon qilgan duolaringizni o'zingiz uchun. Bilaman, orqamdan duo qilasiz har kuni, kunu kun, kunu kech, tun kun. Shu duolar tufayli unib o'syapman. Shu duolar meni yuribdi asrab. Ba'zilar yosh ko'rinar, 40dayam, 50dayam. Bunga nima sabab, bilganlar bormi? Men o'yladim va topdim. Biz hali bola, onamiz bor bizni bolam deguvchi. Bugun ko'zimda yosh, butun dunyoga jar solgim kelyapti takror va takror. Odamlar, men boy va baxtli insonman, chunki onam hayot, meni onam bor. Yasha. Bo'ling, tashlaringiz sog'.